Assalomu alaykum, do'stlar, vatandoshlar. Mana biza bugun hozir Jizzax viloyatidan Sirojiddin Odilovni, Sirojiddin Mediani suddan qaytayotgandik. Yana shu bizga murojaat bo'lyaptiki, Chilonzor tumani, Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Tirsak Obod mahallasida mana 9 soatdan beri svet yo'q ekan. Mana hozir Stalbalada svet bor deyishingiz mumkin, bu ham o'chdi mana, xudo xohlasa. Bu Toshshahar Nurriki ekan, bu ham mana o'chdi hozir. Umuman, mana shu xonadon, atrof to'la uylar, mana shu mahalla 9 soatdan beri svetsiz. Mana hozir o'sha kerak bo'lsa холодильник da joylashgan mahsulotlar ham aynib qolyapti degan bir e'tirozlar bo'lyapti. Bu haqli e'tiroz. Agar buni ta'minlash, iste'molchiga mahsulotni sifatli darajada ta'minlab berish bu vazirlikni yo o'sha, deylik, vazirlik bo'lmasa, o'sha Toshkent shahar mas'ullarini qo'lidan kelmayotgan bo'lsa, demak, qo'lidan keladigan ishni qilish kerak. Non yopishni o'rganish kerakmi, somsa pishirib sotish kerakmi? Bu odamlarni bunaqa qiynamaslik kerak. Mana hozir o'zimizda ham, Sergeli tumani, Xonobod mahallasida ham konditsionerlarimiz umuman ishlamayapti. Kecha tekshirib ko'rsak, 170, 180 kVt. Vaholanki, biz 220 voltga pul to'layapmiz. Biz to'layotgan pullarimiz evaziga berilayotgan, iste'mol uchun berilayotgan svetlar nima bo'lyapti? Sifatsiz bo'lyapti. Va bu sifatsiz pullar, mahsulotlarga biz pul to'lashga yana majburmiz. Majburmiz. Endi hammani ham imkoniyati yo'q, солнечный batareykalar qo'yib olib, uyidagi sharoitlarini qilib, ko'p qavatli uylar bor, boshqa bor. Mana boya Sardor Sharopovni Instagram sahifasida aynan shu mavzuda qilgan bir efirini ko'rdim. Ha, hissiyotga to'la efir bo'lgan, lekin u hissiyot, hissiyotni har doim ayblaymiz. Hissiyotlar nimadan paydo bo'ladi? O'sha darddan, ya'ni muammodan, yechilmayotgan muammoni evaziga hissiyotlar yig'iladi va u o'zini emotsiyalarini ko'rsatishga majbur bo'ladi inson. Man o'zim bosib olib hozir gapirishga harakat qilyapman. To'g'risi, mani ham bu masalada o'zi yetarli darajada hissiyotlarim bor. Lekin 9 soatdan beri svetsiz, mana bu kunda issiq. Man o'zim uyda mana o'tirsam, 1 soat, 1,5 soat konditsioner yo'q xonaga kirib o'tirishga iloji bo'lmayapti, mazam bo'lmay qolyapti. Man o'zim bo'lmasam yoshman, sog'lomman, Allohga shukur, lekin o'sha issiq darajasi shu darajada ko'tarilgan. Na qishda svet bilan ta'minlash sifati, na yozda bu to'layotgan odamlarni to'layotgan bu milliard milliard pullar evaziga sifatli svet bilan ta'minlash imkoniyati yo'qmi? Hurmatli vazir, Elektr energiya vazirligini vaziri, yo'qmi imkoniyatingiz? Yo'q, bunga pul bor, tushib turibdi, har kuni tushib turibdi. Iste'molchi oldindan pul to'lamasa, svet yo'q. Bor pullar evaziga mana shu sharoitni yaratish qanchalar qiyinmi shunchalik? Masalan, deylik, xususiy tadbirkorlarni ko'ramiz. Yo'q, xususiyga berib yuborish kerak buni. Xususiy tadbirkorlarni ko'ramiz, gullatib yashnatadi joylarini. Nimaga bu holat juda qiyin muammomi sizlarga? Yo'q, mutaxassis yo'qmi shu darajada mana shularni, ha, mana oldini oladigan? Mana ko'p qavatli uylar qurilishi kerak, aholi soni ortib boryapti. Biz statistika tarafidan ham buni qo'llab quvvatlaymiz. Ko'p qavatli uylar oydan oyga qo'shilib boryapti. Oydan oyga. Hozir yana Toshshahar Nurri svet keldi. Xonadonlarda yo'q mana. Xonadon. Agar bu narsalar qo'linglardan kelmayotgan bo'lsa, nima qilasizlar bu maydonda o'zinglarni ko'rsatib? Man o'sha remont qilayotgan hozir bir joyga bordik, o'sha yerdan turib efir qilgim kelmadi. Sababi ular ham bizga o'xshagan oddiy odamlar. Ular pulni olmayapti, pulni yig'mayapti, pulni taqsimlamayapti. U oddiy oylik ishlayapti, boradi, qayerdadir bir narsa portlab ketadi, uni remont qiladi. Hamma gapni o'shalar eshitadi odamlardan. Lekin xonada o'tirgan o'sha kattakon akalarimiz nimagadir jim. Nimaga jimsiz? Nima uchun chiqib rasmiy bayonot bermaysiz? Nima uchun chiqib uzr so'ramaysiz? To'lanayotgan pullar evaziga eplolmayotgan ishlar, xizmatlarni siz gapirib uzringizni so'ramaysiz. Nima uchun? Bu pullarni hisobotini ham o'zi aslida berilishi kerak. Qancha pul tushdi, u qayerga ketdi, nimaga ketdi? Deputatlarga berasizlar, ommaviy axborot vositalariga ham beringlar, buni bilsin odamlar ham. O'zi har yilda yo oyda kvartalniy hisobotinglar bor deputatlarga. Lekin sizlar chiqib ommaviy axborot vositalari oldida ham beringlar. Mana Ichki ishlar vazirligi ommaviy axborot vositalari bilan hisobotlashyapti. Boshqa mana bir tashkilotlar bor hisoblashayotgan, namuna bo'la oladi. Lekin sizlarchi? Sizlar qachon bu ishlarni qilasizlar? Qachon qo'rqmasdan chiqib mana shu masalada, masalan, chaqirib, ommaviy axborot vositalariga shaxsan taklifnoma berib chaqiringlar. E'lon qildik deysizlar. Endi vazirlik ko'p, boshqa ko'p, e'lon berasizlar, uni hamma ham har doim ham ko'ra olmaydi. Kuzatiladigan, qilinadigan ishlar ko'p. O'shaning uchun taklifnoma asosida chaqirib, bir mana do'stlar, kelinglar, mana shu masalada biz izoh bermoqchimiz deb chaqiringlar, boramiz. Borib shu holat, sizni agar faktlaringiz, dalillaringiz, gapirayotgan, o'sha keltirayotgan faktlaringiz asosli boshqa bo'ladigan bo'lsa, masala yo'q, biz uni ham yoritamiz. Lekin sifatsiz свет evaziga qiynalayotgan odamlar soni ortib bormoqda. Ko'p qavatli uylar qurilib, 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 qo'shib borilyapti-yu, lekin tokni quvvatini qo'sh quvvat tokni quvvatiga quvvat qo'shadigan yangi bir loyihalar amalga oshirilyaptimi, yo'qmi degan savol qiynaydi. Nima uchun o'sha bitta joyda, masalan, o'sha anu transformator deylik, mayli, man tushungan tilimda aytay, o'sha transformator qizib yonib portlab ketadi. Sababi nima buni? Manimcha, mani o'ylashimcha, sababi yuklama ko'p. Yuklama ko'p bo'lgandan keyin portlaydi, qiziydi, boshqa qiladi, ko'tarmaydi. Keyin boya bir joyda eshitib qoldim, Sardor Sharof Instagram sahifasida efir qilgan ekan, o'shanda konditsioner ishlatmanglar deydi. Iste'molchiga cheklov qo'yishga hech kimning haqqi yo'q. Konditsioner ishlatadi, unda konditsioner sotmasin, cheklov qo'yib qo'ysin. Plita ishlatadi. Yo o'sha kerakli, hozir mana yangi qavatli, ko'p qavatli uylar qurilyapti, u yoqqa gaz berilmayapti. Свет ga ulanadi. Endi nima bo'ladi yana? Yana ahvol og'irlashganda og'irlashadi. Demak, siz tomoshabin bo'lib turaverasizmi? Yo'q, og'aynilar, sizlar harakat qilishinglar kerak, ishlashinglar kerak. Bu uchun sizlarga yetarli darajada imkoniyat yaratildi. Davlat tomonidan ham, xalq tomonidan ham. Sizlar qo'ygan limitlar kerak bo'lsa ortig'i bilan oldindan to'lanyapti sizga. To'lanmasa yo'q свет. Hech kim qarzi bor xonadonni kelib, "Kel, man senga свет ulab beraman" demayapti. Endi bunaqa ekan, siz ham o'shanga yarasha ishingizni qilib qo'ying, og'ayni. Bu muammolarni yechish kerak bugun. Ertaga mana ha demay birpasda yoz tugaydi, kuz keladi, qish keladi. Nima deymiz? Anomal sovuq. Va anomal sovuq oqibatida odamlarning uyida yana свет yo'q. Bu yana bo'lib ham Toshkent shahar Chilonzor tumani. Mana yana yon qo'shni Sergeli tumani. Mana shunaqangi muammolarga duch kelib turibdi. Boshqa tumanlarda ham bo'layotgandir endi. Biz bilgan, qo'limizda bor faktlarga asosan tayanib aytayotgan tumanlar. A bu ishlang endi ozgina. Qiynang o'zingizni. Balkim sizni umuman hech kim ish qilmayapsiz, boshqa demayapmiz, balkim zo'r-zo'r ishlar ham qilayotgandir sizlar. Lekin natija kerak. Natija bugun kerak. Natija, hurmatli prezidentimiz ham aytadilar. Menga natija kerak. Prezident xalq sayladi. Xalqqa ham natija kerak. Albatta, prezident xalqqa o'ylab natija kerak deb turibdilar. Sizlar shu natijani amalda ko'rsatinglar, baraka topkir. Hisobotlarda, qog'ozlarda emas. Mana amaldagi holat. 9 soatdan beri свет bo'lmasligi qanchalik yaxshi? Qancha-qancha xonadonlar свет siz o'tirib, qiynalib, o'sha mahsulotlari aynib, bola chaqasini rizqi-ku o'sha. To'lab berasizmi? Yo'q. Chiqib uzr so'rang qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib bu holat uchun. Tegishli mas'ullar. Endi boshqa tumanlardan ham mana yana qancha-qancha odamlar murojaat. Men har bir murojaatni olib chiqurmayman, sababi bu faqat negativ, negativ, oxiri ko'payib ketgandan keyin olib chiqamiz, yechsin bu masalani. Mana свет ketdi, холодильник im kuydi deydi, свет ketdi, televizorim kuydi deydi, konditsionerim kuydi deydi, boshqa deydi. Bularni ham siz qoplab bermaysiz-ku axir. Borsa eshikni kalishini to'g'irlab jo'nataverasiz. Men eshitmadim hali elektr energiya vazirligi yo tizimidagi mas'ullar fuqaroni свет sifatsiz свет natijasida kuygan texnikasini pulini to'lab beribdi deganini men eshitmadim hali. Lekin bunaqa e'tirozlarni ko'pini eshitib kelyapmiz. Bu odamlarni qiynayotgan bugungi kundagi mavzu. Xohlang yaxshi ko'ring, xohlang yomon ko'ring. Bu hozir chiqib gapirishimiz sizga oyna. Xohlasangiz oynaga qarab, na o'zingizni xulosa qilib shu muammolarni yeching, xohlasangiz davom eting va norozilik kayfiyatini ko'paytiring. Prezident olib borayotgan ishonchlari, berayotgan imkoniyatlarini suiiste'mol qiling. Haqqingiz yo'q bunaqangi sharoitda bunaqangi suiiste'mollikka yo'l qo'yishga. Kim bo'lsangiz ham. Shuning uchun, do'stlar, bu holatga biz jim qarab tura olmadik. Oxiri buni kimdir aytish kerak-ku axir degan bir fikr keldi. Shuning uchun hozir bu bo'yicha o'zimni fikrlarimni bildiryapman. Agar gaplarimiz noto'g'ri bo'lsa, bemalol tanqid qilsangiz ham rozimiz. O'rganib qoldik tanqidlarga. Ana qora komandalar bor, chiqib bo'xton ag'daradi. O'zi biron bir odamlarni dardini ko'tara olmaydi-yu. Ularga ham tayyormiz. O'zi aslida men unaqalarga tupurib qo'ygan joyim bor. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'ylaymizki, rasmiy munosabat bera olasiz. Mana shu odamlardan chiqib uzringizni so'rab, mana bu muammoni yechimini topib, qishga sifatli свет bilan boramiz degan katta ishonchimiz bor. Sog' bo'linglar.